Vazirlar Mahkamasi huzuridagi ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi Xalq ta'limi vazirligi tomonidan umumta'lim maktablarining reytingini e'lon qilish va natijalari muhokamasiga bag'ishlangan videokonferensiya o'tkazildi. Reyting natijalarini tahlil qilish, sog'lom raqobat muhitini shakllantirish, maktablarda ta'lim sifatini ko'tarish, o'qituvchilarning bilim darajasini oshirishga va sohadagi kamchiliklarni bartaraf qilishga xizmat qiladi deb umid qilamiz albatta. 2019-2020 o'quv yilida ham ta'lim inspeksiyasi tomonidan umumta'lim muassasalari reytingini aniqlash doirasida nazorat ishlari va so'rovnomalar o'tkazildi. Xalqaro tajribalardan foydalangan holda o'tkazilgan o'rganishlar natijalariga asosan yurtimiz tuman va shaharlardagi maktablarda ta'lim sifati tahlil qilinib, ularning reytingi aniqlandi. Bu borada bu yil 20% maktablar qamrovi rejalashtirilgan edi, lekin pandemiya sababli 10% maktablarni biz qamrab oldik. Bu 10% maktablar doirasida 992 ta maktabni 1 iyul sanasiga ko'ra biz reytinglarini e'lon qildik. Mahalliy va xalqaro tajribalar hamda mutaxassislarning fikr-mulohazalaridan kelib chiqib, maktablar reytingini tuzish uchun 4 ta ko'rsatkich asosiy mezon sifatida joriy qilindi. Bunda biz asosan maktablarning 11 sinf bitiruvchilarini oliy ta'lim muassasalariga kirish ko'rsatkichlari, 9 sinf bitiruvchilarini, demak, bilim darajasi, bu bilim darajasini aniqlash doirasida ulardan diktant hamda matematika fanidan yozmishlarni olganmiz. Bundan tashqari, ana shu ta'lim muassasasida faoliyat ko'rsatayotgan oliy va birinchi toifali o'qituvchilar ulushi, shu bilan bir qatorda, demak, ana shu maktabda faoliyat ko'rsatayotgan o'qituvchilar hamda o'quvchilar dan olingan muassasaga nisbatan olingan so'rovnomalar asos qilib olingan. Ma'lumot berilishicha hududlar reytingida eng yuqori o'rinlarni Buxoro, Namangan va Xorazm viloyatlari egallagan bo'lsa, quyi o'rinlarda Sirdaryo, Toshkent viloyati va Surxondaryo viloyatlari qayd etildi. Surayyo Otayeva, Ilyos Zamonov, Yoshlar.